hozir daryoni mana Sirdaryoni sirli nimasini Hoji buvamni tug'dim. Ukamjon buvamni ismingiz eski ovchilardan ekan. Hayotingizda eng ta'sirli bo'lgan voqealar nima bo'lgan, Hoji buva? Eng ta'siri 162'larda laqani ushlaganman. Mana 3 soatda yumshoq baliqda. katta laqani. 3 soat. Qo'lingiz bilan olgansiz. Qo'lim bilan oldim. Desam, bitta o'zim olmayman, jonga qo'yibdi. Boshqa yantada o'zim katta laqa, yoqlikda, qoziqda. Hop. Yana kelib, yanada qolmoqda. Ne? Yordamchi. Boshqa faqat chiqarib Üstüne geçtiğimizde yok, sen böyle koydum. Motorumuzun çıkmışı koyuyorlar. Ağzına kapı koyuyorlar. 3 saat verdim ben. Aslında terastan 3 saat verdim. Katta ilon ham ko'rganmisiz, Hoji? Yok, ilanı koymadım. Ha, koşanı gördüm. Maaşında ikiler. Soningizda keladi. Sonunda ikiler. Kalmakta çıkan uyan. Sen gelsen maaşını veririm. Demak, Sirdaryoda hali ham katta baliqlar bor ekan-da? Var. Bor, ha? Yo'q deb bo'lmaydi. Yok. Aziz obunachilarim, daryoda har xil hunarlar bo'ladi. Shuning uchun jamoat joylarda o'z cho'milish joylari bor. Shular ko'pchilik yo'llarda bilib bilmay tushmaydi. Maxsus joylarda cho'milishlaringni so'raymiz. Hammaga tarqatib qo'yamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.